Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, hurmatli Paradise masofaviy ta'lim platformasi a'zolari. Bugun sizlar bilan 8-sinf O'zbekiston tarixi darsligini boshlaymiz. Sizlar bilan men 8-sinf O'zbekiston tarixi darsligini to'liq o'rganib chiqamiz. Birinchi mavzu Dasht Qipchoqdagi siyosiy vaziyat. Dasht Qipchoq atamasi 11-asrdan boshlab arab va fors manbalarida uchragan. Bu Dasht Qipchoq atamasi 11-asrdan boshlab arab va fors manbalarida. Bu hudud Sirdaryoning yuqori oqimi va Tianshanning g'arbiy yonbag'ridan Dnepr daryosining quyi oqimiga qadar cho'zilgan dashtlarga nisbatan ishlatilgan. Sirdaryoning yuqori oqimi va Tianshanning g'arbidan Dnepr daryosining quyi oqimiga qadar cho'zilgan ulkan hudud hisoblanadi. Hozirgi kunda taqqoslaydigan bo'lsak, hozirgi kunda Dasht Qipchoq hududi O'zbekistonning shimoliy qismida joylashgan, hozir asosan Qozog'iston Respublikasi hududlariga to'g'ri keladi. Hozirgi kundagi Dasht Qipchoqni Ural, ya'ni Yoyiq daryosi ikkiga sharqiy va g'arbiy qismlarga ajratib turgan. Ural daryosi Dasht Qipchoqni sharqiy g'arbiy qismlarga ajratib turgan daryo hisoblanadi. Bu hududlar rus manbalarida Polovetslar yeri deb atalgan. Chunki ruslar Dasht Qipchoq aholisini Polovetslar deb atashganlar. Vizantiya manbalarida ular Kumanlar deb ataladi Qipchoq aholisi. Sharq manbalarida esa ular Qipchoqlar nomlari bilan qayd etilgan. Shuning uchun ham biz uchun Dashti Qipchoq deb ataladi bu hududlar. Sharq xalqlariga kirganimiz uchun ham. Demak, davom etamiz. Dashti Qipchoqning sharqiy qismi aholisini o'zbeklar deb atashganlar. O'zbekiston tarixi darsligidan ham o'tgan edik. 1240-yilda Chingizxonning nabirasi Jo'jixonning o'g'li Botuxon Oltin O'rda xonligiga asos soladi. Chingizxonning o'g'li Jo'jixon, biz bilamiz, Jo'jixon Chingizxonning katta o'g'li hisoblanadi. Chingizxonning o'g'li katta o'g'li Jo'jixon, Jo'jixonning o'g'li esa Botuxon 1240-yilda Oltin O'rda xonligiga asos soladi. Bu davlat Jo'ji ulusi deb ham ataladi. Oltin O'rda xonligi yoki Jo'ji ulusi Xorazm, Shimoliy Kavkaz, Volga Bulg'orlari yurti, Dasht Qipchoq, Qrim va G'arbiy Sibir hududlarini o'z ichiga olgan hudud hisoblangan. Hatto ruslarni ham bo'ysundirgan, ruslar ham ularga o'lpon to'lab turganlar. Oltin O'rda Jo'jixonning o'g'illari o'rtasida uluslarga bo'linib taqsimlanishi natijasida Dasht Qipchoqning sharqiy qismi Jo'jixonning 5-chi o'g'li Shayboniga tegadi. Shayboniga beriladi Dasht Qipchoqning sharqiy qismi. Endi O'zbek davlatining tashkil topishini o'tamiz. Vaqt o'tishi bilan Shayboniylar ulusida, ya'ni Shaybon ulusida markaziy hokimiyat zaiflashib, toju taxt uchun kurash kuchayib, mayda-mayda qismlarga bo'linib ketar ulus. Bu kurashlar natijasida Davlat Shayxning o'g'li Abulxayrxon g'olib chiqadi. Ya'ni Davlat Shayx 1425-yilda vafot etadi. Davlat Shayx 1425-yilda vafot etgandan so'ng Davlat Shayxning o'g'li Abulxayrxon bu kurashlarda g'olib chiqadi va siyosat maydoniga chiqadi. Abulxayrxon yosh bo'lishiga qaramay, u kuchli sarkarda hisoblangan. Uni barcha qabilalar va ruhoniylar qo'llab-quvvatlaganligi uchun ham Abulxayrxon 1428-yilda, ya'ni oradan 3 yil o'tib, O'zbek ulusi deb atalgan davlatga asos soladi. Janubi-g'arbiy Sibirdagi Tura shahri bu davlatning poytaxti deb e'lon qilinadi. Oradan 3 yil o'tib, 1431-yilda esa o'z davlatini Oltin O'rdadan mustaqil deb e'lon qiladi O'zbek ulusini Abulxayrxon. 15 yil o'tib, ya'ni 1446-yilda esa Abulxayrxon Sirdaryoning o'rta oqimida joylashgan Sig'noq, Oqqo'rg'on, Arquq, O'zgan va Suzoq shaharlarini bosib oladi. Davlatning poytaxtini esa Tura shahridan Sig'noqqa ko'chiradi. Endi Abulxayrxon Temuriylar qarshi kurashga kirishganligini anglatar edi poytaxtni ko'chirishi. Bu paytda Temuriylar o'rtasi Samarqand taxti uchun kurash kuchaygan payt edi. Va Temuriylar davlatiga yurish qilishiga ham bahona tug'iladi Abulxayrxonning. 1451-yilda Abulxayrxondan Temuriy zodalardan bo'lgan Abu Said Mirzo taxtni egallash uchun yordam so'raydi. Abulxayrxon Abu Said Mirzoga Samarqand taxtini egallashda yordam berish bahonasida yurish boshlaydi. Abulxayrxon Abu Said Mirzoga yordam beradi va Samarqand taxtiga o'tiradi Abu Said Mirzo. Abulxayrxonning bu yordami evaziga katta-katta sovg'alar beradi va bundan tashqari minnatdorchilik tariqasida Abu Said Mirzo Mirzo Ulug'bekning qizi Robiya Sultonbegimni Abulxayrxonga nikohlab beradi. 1468-yilda
Abulxayrxon vafot etadi. Vafot etgach esa u tuzgan davlat parchalanib ketadi. Ya'ni 1428-yilda Abulxayrxon o'zbek ulusi davlatini tuzgan edi. 68-yilda u vafot etgach esa tarqalib ketadi. Ya'ni 40 yil hukm suradi o'zbek davlati. O'zbek ulusi davlati. Uning dushmanlari Abulxayrxonning barcha qarindoshlari, tarafdorlari va oila a'zolarini qirib tashlaydilar. Faqatgina nabiralari aka-uka Muhammad Shayboniy va Mahmud Sulton, Abulxayrxonning o'g'illari esa Ko'chkunchixon va Suyunchixo'jaxon kabi juda ozchilik omon qoladi. Muhammad Shayboniyxon siyosiy kurash maydonida Muhammad Shayboniy va uning ukasi Mahmud Sultonlar Abulxayrxonning o'g'li Shohbudoq Sultonning o'g'illari edi. Muhammad Shayboniyxon 1451-yilda tug'ilgan. Otasi yosh vafot etgan. Shuning uchun ham bobosi Abulxayrxon ularning tarbiyasiga e'tibor qaratib, Uyg'ur qabilasi qavmidan bo'lgan, otasi Shohbudoq Sultonga ham otalik qilgan Amir Boy Shayxni Muhammad Shayboniyxon va uning ukasi Mahmud Sultonlarga ham otaliq etib tayinlaydi. Shayboniy va uning ukasi qochqinlik davrida Turkistondan boshpana topadi. Ular keyinchalik Buxoroga keladi va Muhammad Shayboniyxon Buxoro madrasalarida ilm oladi va o'zining nufuzini oshiradi Buxoroda. Uning ko'nglida bobosi Abulxayrxon davlatini qayta tiklash orzusi jo'sh ura boshlaydi va Dashti Qipchoqqa yo'l oladi. Bu davrda Dashti Qipchoqda toj-taxt uchun kurash ayovsiz davom etayotgan payt edi. Aholi ham bu urushlardan to'yib ketgan edi va bu kurashlarni bostiradigan hukmdor bo'lishini aholi ham orziqib kutardi. Shayboniyxonga bu juda ham qo'l keldi, chunki Shayboniyxon katta qo'shin to'plashga muvaffaq bo'lar, lekin qo'shinga katta xarajat talab qilinganligi uchun Shayboniyxon to'lov evaziga Moronnahr va Xuroson temirzodalariga va Mo'g'uliston hukmdorlariga to'lov evaziga ichki raqiblari qarshi kurashda harbiy yordam ko'rsatadi va ancha-muncha askar to'plashga muvaffaq bo'ladi va uning o'zining tajribasini ham oshiradi. Bobosining davlatini qayta tiklashga Shayboniyxon muvaffaq bo'ladi. Abulxayrxon vafotidan keyin parokanda bo'lib ketgan qabillarni birlashtirib, kurashlar natijasida 15-asrning 80-yillarida bobosi bunyod etgan o'zbek ulusi davlatini qayta tiklashga muvaffaq bo'ladi va xonlik taxtiga o'tiradi Muhammad Shayboniyxon. 15-asrning 80-yillarida, ya'ni 1480-yillarda vaqt o'tib, Shayboniyxon Sirdaryo bo'ylarida qo'rg'onlarni egallab oladi va Temuriylarga, ya'ni Moronnahrni bosib olish uchun tayanch vazifasi bo'lishi uchun. Mavzumizdagi asosiy ma'lumotlar: 1428-yil Sharqiy Dasht Qipchoqda o'zbek ulusi davlati tuzildi. 1451-yilda Muhammad Shayboniyxon tug'ildi. 1468-yilda o'zbek ulusi davlati parchalanib ketdi Abulxayrxon vafotidan so'ng. 1480-yil Muhammad Shayboniyxon bobosi tuzgan o'zbek ulusi davlatini qayta tikladi. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzumizning endi asosiy ma'lumotlarini yana bir bor takrorlab chiqaman. Dasht Qipchoq haqida. Dasht Qipchoq atamasi 11-asrdan arab va fors manbalarida uchraydi. Bu hudud Sirdaryoning yuqori oqimi va Tiyanshanning g'arbiy yonbag'ridan Dnepr daryosining quyi oqimiga qadar bo'lgan hududga nisbatan ishlatilgan. Ural daryosi Dasht Qipchoqni g'arbiy va sharqiy qismlarga ajratib turgan. Dasht Qipchoq rus manbalarida Polovetslar yeri deb atalgan, chunki ruslar Dasht Qipchoqni Dasht Qipchoq aholisini Polovetslar deb atashgan. Vizantiya manbalarida esa ular Kumanlar, Sharq manbalarida esa ular Qipchoqlar deb ataladi. 1240-yilda Chingizxonning nabirasi Jo'jixonning o'g'li Botuxon Oltin O'rda xonligiga asos soladi. Oltin O'rda xonligi Xorazm, Shimoliy Kavkaz, Volga bulg'orlari yurti, Dasht Qipchoq, Qrim va G'arbiy Sibir hududlarini o'z ichiga olgan. Oltin O'rda Jo'jixonning o'g'illari o'rtasi uluslarga taqsimlanish natijasida Dasht Qipchoqning sharqiy qismi Jo'jixonning 5-chi o'g'li Shayboniyxonga tegadi. Shaybon ulusida toj-taxt uchun kurashlarda Abulxayrxon g'olib chiqadi. Davlat Shayx 1425-yilda vafot etgach, kurashlar avjiga chiqadi va bu kurashlarda Davlat Shayxning o'g'li Abulxayrxon g'olib chiqadi va Abulxayrxon 1428-yilda o'zbek ulusi deb atalgan davlatga asos soladi. Janubi g'arbiy Sibirdagi Tura shahri bu ulusning poytaxti deb e'lon qilinadi. 1431-yilda esa o'z davlatini Oltin O'rdadan mustaqil deb e'lon qiladi. 1446-yilda esa Sirdaryoning o'rta oqimida joylashgan Sig'noq, Oqqo'rg'on, Arquq, O'zgan va Suzoq shaharlarini bosib olib, davlat poytaxtini esa Sig'noqqa ko'chiradi. 1451-yilda
Temuriy zodalardan bo'lgan Abu Said Mirzo Samarqand taxtini egallash uchun Abulxayr xondan yordam so'raydi va Abulxayr xon Samarqandga yurish boshlaydi. Yordam berganligi uchun Abulxayr xonga Abu Said Mirzo Mirzo Ulug'bekning qizi Robiya Sultonbegimni nikohlab beradi. 1468-yilda Abulxayr xon vafot etgach, u tuzgan O'zbek ulusi davlati 40 yil hukm surgan O'zbek ulusi davlati parchalanib ketadi. Uning barcha avlodlari va oila a'zolari qirib tashlanadi. Faqatgina nabiralari aka-uka Muhammad Shayboniy va Mahmud Sultonlar, o'g'illari Ko'chkinchixon va Suyunchixo'jalar tirik qoladi. Muhammad Shayboniy 1451-yilda tug'ilgan, Uyg'ur qavmidan bo'lgan Shohbudoq sultonga ham otalik qilgan Amir Boy Shayx Muhammad Shayboniyxon va Mahmud sultonga otaliqlik qilgan. Ular Turkistondan boshpana topib Buxoroga keladi va Buxoroda ilm oladi. Bobosi davlatini qayta tiklash uchun Dashti Qipchoqqa yo'l oladi va bobosining davlatini 15-asrning 80-yillarida qayta tiklashga muvaffaq bo'ladi. 1480-yilda O'zbek ulusi davlatini qayta tiklaydi Shayboniyxon. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.